Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rishlaring mumkin, 4 ga 5 metrlik gilamimiz, gullari nihoyatda chiroyli. Videoda o'tkazib yubormang, narxi bilan sizga tanishtirib o'tib ketaman. Buni ikki xil, uch xil расцветка si bor. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Videoni boshidayoq narxi 1 million 500 ming so'mdan sotiladi. Faqat 10 kun chegirma. Narxini kelib 1 million so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Доставка larimiz keladigan bo'lsa, Andijonga, Namanganga, Qo'qonga, Toshkentga mavjud. Farg'ona shaharicha mutlaq bepul. Misol uchun, bularni o'lchami sizga tushmaydigan bo'lsa, 2 ga 3 o'lchamidan 4 ga 6 o'lchamigacha bor. Boshqa метражный lar keladigan bo'lsak, metraj tanlab olsangiz ham bo'ladi buni o'rniga. Metrajlarimizni ham kvadrati 50 ming so'mdan boshlab 350 ming so'mgacha bor. Gilomlarni ham kvadrati 50 ming so'mdan boshlab 350 ming so'mgacha bor. Manzilimiz keladigan bo'lsak, Farg'ona shaharida. Uyingizni o'lchab oladigan yoki boshqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib, aniq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.